Salom hammaga, sizlar bilan Jaha Kazino. Xullas, bugun 6 million balans bor. Ko'ramiz bo'ldi. No, zo'r bo'lishini bilmadim, no, просто ko'ramiz. Stol olindi, kirishdan oldin. No, bu bratcha o'zimizga o'xshyapti bir. Shu yordam beraveradi. Ko'ramiz. 6 bilan ko'tarsa bu 12 10 stop. Xullas, ko'ramiz buni. Oldin ochaychi buni. Nima deyapti ekan? Bittasi yutibdi. Tushunarli, tushunarli. Minimal 250 ming. 500 bo'ldi. Zaybalsan. Aha. Yaxshi. Mana shu o'rta qo'li yoqtiraman. Ha, chichvar endi. Endi maqtab turibdi. Xo'p. Aha. 10 bitta. Yaxshi. Xullas, konkurs bor kanalda. Normal qilamiz, faqat 500 taga chiqsa ham bo'ldi. Maksimal qo'llab-quvvatlanglar va aktivlarga normal konkurs qilinadi 5 taga yetganimizda. To'g'ri. Mana bilan blackjack oldim, 3 ta qo'l zo'r oldi. Kichvarda. Nimaga ikkita qarg'a man yo. Tushundimmi? Tushundim. Nimaga o'xshamadi? Ikkita qarg'a yo'q. Yana bitta berchi. Maydalar. Mayli, yana bitta berchi. Voy jala. Yomon to'pladi o'zi. 800 plyus. 9 yaxshi. 11 zo'r. Double'ga zo'r joyi. Ah, haroman. 10 man olishim kerak edi. Chiqog'i. Tez yana minusga ketyapmiz ham. Oo. Voy jala. Нормальный, mana bildim, men o'zimda katta karta olinsa ekanda. Unaqa ham emas. Ko'ramiz. Ну, o'xshasa kerak. O'xshamasa пиздец. Mhm. Jalab o'tirgan joyi sasib ketmaymi? Jalab 24 soat o'tiradi odam. Savolga qaranglar. Va isqirt narigi stoldan kelyapti-da borib. Aytaymi nimaga? Man boshqa stolda ham bir ko'rdim-da man buni hozir tanladim stolni. Odam kamroq, bundoqroq stol tanlamoqchi edim. Jaha deyapti. Mani tanidi yo'q. Ko'p gapirdi deb oldingizda mani. O, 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 o. Yaxshi. Bitta olamiz sekingina. Lop. Voy jalam, mana shuni olishim kerak edi. Voy jalam, chichib yubordi, 307 xolos. Bitta yengillik qilaman hozir, bu bratiga qarab turinglar. Hayotida qilmagan hech kim qilaman hozir. Agar 21 da katta borsa piydi. Hay, mana ya. Ya, bu ham kalla ishlaydi. Ular maqtamadi. Ko'tiga sikaman. Hop. Odam soni kam bo'lsa yaxshi-da. O, 20. Nexoya себе kerak emas menga. Voy bilan antirni oldi. Voy, dalboy. Yibban ekan bor, ishoning. Voy, yibban ekan mani tika enasi bor. Ko'ti yonyapti lekin. Voy bilan ko'ti yonyapti bu bechorani. Yibban ekan. Yetti yuz ellik ko'ramiz. Katta kattaga ketavermaylik. Ana chiqib ketdi siqilib jala. Yaxshi, olti. Pizdet tushdi bunga. Yaxshi qilibmisan. Hop. Ketdi. Xo'p, ko'rdik janob. Voy jalab. 16. Split qiladigan joyi. Senk. 50 ming, 650 ming yetildi. Split qilindi. Va 19 18 ketdi. Xo'p. 16. Давай, давай, давай. Фу, ебан, биг. Thank you, bro. Oh. Yomon kayf bo'ldi lekin. Ko'rdinglarmi? Qo'rqmasdan. Kuchim kerak ekanda mana olishini. Shoshildim-da. Menga ham 5 tushamiz deb o'yladim. 12. Yaxshi. Ну yaxshi, balans boshlangan, balans turibdi. Endi hozir yutsa mana bo'ladi. Ko'ramiz yog'ini. Mosh yaxshi bo'lar, mosh yomon. Yog'ini ko'ramiz. Sekin ko'raveramiz. Xo'p. Bitta o'zimiz topamiz. Братан. Chichvordingiz, братан, chichvordingiz. Jalabman so'rundimi? Bitta kichkina ber, 3 ber. Endi qo'y, endi. Endi qo'y. Oh. Voy jala. Pizdец. Tayyor, zo'rg'a to'plaganligi 19. Donald bir narsa Emre turklar ko'p ko'ryapti. 10 tashlab ber. Voy voy voy, dalbuni yoniga qo'ymay qo'ydim. Dalbayapmanmi? Хотя бы 50 ming qo'yib qo'ymayman. Dalbayapman bor. Endi ko'timizga sikdi avval. Endi chestnadi endi. Endi oshirib yubordi. 20 bo'lsa ham endi. Chiqmasa endi. Bilmadim. Endi qiyin endi. 20 ham chiqmasa endi bolalar. Silishkim deb uyat deb bu. Hop. Yaxshi. 5 8 yaxshi. Вообще zo'r. Иди нахуй нахila. Bu chiroyli raqam qara 20 20 20. O'ta go'zal. Mana chiqdi ikkita odam. Voy chichib yubormagan. 10 chiqaradi hozir. 13. Rahmat, 3 ta oldidagi chiqdi o'zi ham. Yana bitta ikki ketdi, po'y bo'ldi. Voy, 2 marta ketma-ketani yoniga urganimda agar shunga normal so'qib yutardim borib. Endi поздно endi. Iltimos. Yoqmadi menga karta. Karta yoqmayapti menga. Mana chiqdi. 11 18. Yo, amini chiqaryapmiz deb bolalar takka. O'zi xafa ham bo'lib qo'yadi. Nahoy salam ketsa ketsin nahoy. Men bilmadim lekin juda qiynab yubordi. Yo, men xato qilganman. Ketma-ket risk qilib. Omad deya. Lekin u 21 qiyinda chiqur. Yaxshi. Yaxshi. 10. Yaxshi, juda zo'r. Yo'qotdi omad. Yebamma bor, 19 qo'lda turuvdi. 900 ming ekan. Yebam. Yebam bu ishoning. Yebam bu bor bu yebam Emre bor. 2 o'tkini qaranglar. Yebam. Jinni hozir nima bor edi? Tak double qilib yoningda o'sha qolardi. Double katta kichigi bo'lmaydi. Emrejon. Bular kichik chiqarmikan, xursand qilib chiqsa. Voy, chichib yubordi. Chichib yubordi. Stol almashtiraman. Hamma chiqib ketdi, chay yutqizgandan keyin. Nima to'lki, ha, bitta. Bitta oldinga oldimda. Qo'l. Ay, jalab, bu sikyapti-yu bolalar bu. Nima qilsa bo'ladi? Ko'nglim sezgan deyapman, ha. Voy, ko'nglim sezgan deyapman, ha, bolalar. Voy, kerak emas. Yaxshi, mana shunaqa o'tni qisib ko'tarmasa. Hozir yet qiladi, nima qilayotganimni ko'rib. Nimaga? Nima bo'ldi? Mani pulim qani? Mani pulim qani? Qani pulim mani? Yo, rostdan. Xo'p, 1 million, 1 million. Xo'p. Biz stol ko'ti chiqdim deyman-da. O, jalab. Yo'q, qani mani oldinga hozir yutganim. Yo'q, o'sha qani? Qo'tavordan oldinga tiqilib bitta hallaga jalab. O'zimiz ham o'ynaymiz. O, rahmat senga. Rahmat senga. Mana chichib endi. Uzr lekin endi rahmatman. Иди нахуй man, yoqmayapman. Man tushunmadim lekin bor. To'g'ri bo'ladi shu yutsa. Trollolo. Yaxshi. Chicho. Chicho, po'xan tavakkal hisob qilamiz. Man yoqmayapti bor, 6 million minus ketib qolyapti. Yoqmayapti bor, ishoninglar bolalar. Вообще yoqmayapti. Ha, pizza hech kim yutmadi bilan. Mana shu qo'l isqirdi mana shu bor. Pizza jala. Nima unaqa isqirdi ekan bu? Keyin qaytib ketib Boris jalab yo'qol bu ko't bu. Ha. Ski. Gadoysan dedi. Xullas bolalar. Yutish bor, yutqazish ham bor. Нормально. Kanalga obuna bo'linglar, like bosinglar, asabim o'ynayapti sekin-sekin. Man turqini ko'rgim kelmayapti. Mayli bolalar. Maksimal qo'llab-quvvatlanglar bo'ldi. Просто to'xtinglar, mana shu 4 millionni ko'rib qo'ydik, nima bo'lar ekan? Boris endi kiribdi. Nima bo'lar ekan o'shani qo'li? Yutsa ko'tim achiydi, yutqizsa xursand bo'laman. Bitta men o'yinman yutqizgan. Voy jala. Voy jala 21 oldi. Naydin nahoy jala. Bo'pti bolalar. Shunaqa ichim qora jala. Ay, давай aktiv ko'taramiz, like bosib, komment bosib, obuna bo'lib tashlaymiz bolalar. Man ko'tmi yo bu ko'tmi o'shani ham yetib ketamiz. Voy jala. Давай bolalar, charchamaydi. Ya 1 million bormi? Серьезно? Bom, bom, bom. O admin bo'lganini pul qaytibdi. Yebal. Men ko'rmabmanmi? Men ko'rmabman jala. Poxoy tavakkalni bir ko'tarib ko'ramiz. Boris qochdi pulni. Nima yana nima qotdi? Buni men unaqa qilmadi. Ski qotag'ani qo'lingga sani. Okey. Voy yana bu yeba yana manigini ko'tarib tashladi. Qo'limni qaranglar. 20 oladi shu. Voy jalab aytganim bo'ldi. Voy jalab. Oh, endi ham yoqmayapti bu tirjaygan bashara jalab. Иди нахуй, короче. Boris. Qayt bu yo'lingni. No bolalar, charchamanglar, rahmat tomosha qilganinglarga. От души, mayli. Ko'rim kelmayapti basharasi. O'zi hech kim o'ynagisi kelmayapti. Boris nima qilar ekan hozir? O'shani ko'ringlar deb keyingi o'yinda. Menga o'sha qiziq. Mana ikkalasi karta oladi hozir bitta-bitta. Xo'p. Voy, bir 21 oldi. 17 oldi. Nechi chiqadi dilerda? 18, 17 mi? 19 chiqdi, 20 chiqdi. Bu yutdi, xo'p, bu yutqazdi. Okey. Parisnikini ko'ramiz. Parisniki bir, o Paris normalni tikib qo'yapti bolalar. Tikish deganda pizdes tikyapti. G4 ketdi. Ana unda 4 million yutib oldi bolalar, 8 million. Hozir ko'ramiz mana shu nima qilar ekan onasi deyapsan. Agar o'tkazib yuborsa split qilib kalla ishlagan bo'ladi shu joyda. Ishoninglar. Split mana shu joyda eng yaxshisi. Olmoqchi bu. Voy, yeppa, 19 oldi. Mana ham Parisga o'xshab yutamanmi qachondir janim. Qaytardi o'shanda ham jalab. Bo'pti bolalar, charchamanglar, onasini hamsin. Jaha kazino obuna bo'lish esdan chiqmasin. Sizlar bilan Jaha. Ali aloqada. 5 ta bo'lsa konkurs bor. Voy bolalar.